Assalomu alaykum. Bu videoda Wikipedia'da maqola yaratishni ko'rsatib beraman, qadam-qadam. Ayni damda aprel oyida Markaziy Osiyo oyligini o'tkazamiz O'zbekcha Wikipedia'da. Oy davomida Markaziy Osiyo bilan bog'liq mavzularda maqola yaratgan eng faol foydalanuvchilarga mukofot beriladi. Demak, o'tgan yilning dekabr oyida o'zbek tilida so'zlashuvchi Wikimediachilar foydalanuvchi guruhi tasdiqlangandan beri ilk grantimiz. Umid qilamanki, hammasi yaxshi o'tadi. Demak, tanlov boshlangandan beri Telegram guruhimizda Wikipedia'ning o'zida juda ko'p savol kelib tushdi. Qanday qilib maqola yaratish, qaysi mavzuda maqola yaratish, qaysi qoidalarga rioya qilish kerakligi haqida va hokazo. Demak, bugun qadam-qadam Wikipedia'da ro'yxatdan o'tish, maqola yaratish, tanlov doirasida yaratgan maqolalarimizni ro'yxatga qanday qilib kiritish, qanday qilib ko'proq ball olish mumkinligi haqida batafsil aytib beraman. Biror narsa tushunarsiz bo'lsa, videoni ortga qaytarib qaytadan ko'rishingiz mumkin. Demak, ketdik. Birinchi tug'iladigan savol, demak, Wikipedia'da qanday qilib ro'yxatdan o'taman? Wikipedia'da ro'yxatdan o'tish uchun, demak, Wikipedia'ni ochamiz. O'zbekipedia.org istalgan tildagi Wikipedia'da ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Keling, endi biz o'zbekchada ro'yxatdan o'taylik. Mana bu yerga kelib turib, hisob yaratish, demak, tugmasini bosamiz. Foydalanuvchi nomini o'ylab topishimiz kerak. Ayrimlar, demak, haqiqiy ismni qo'llanadi, ayrimlar har xil, demak, anonim nomlarni o'ylab topadi. Keling, biz Musabbo Osmon degan nomni o'ylab topamiz, foydalanamiz shundan. Keyin parolni yozamiz. Parolni 2 marta yozamiz. Ikkalasi bir-biriga mos tushishi kerak. Mana bu yerda demak elektron pochtamizni ko'rsatishimiz kerak. Agar parol esingizdan chiqib qolsa, elektron pochtaga xat yuborib tiklash uchun, lekin shart emas. Hozir faqat ko'rsatib berish uchun yaratyapman, shuning uchun keling pochta ko'rsatmaymiz. Mana bu yerda demak maxfiy so'zni kapchani yozishimiz kerak. Shu bilan bo'ldi. Hisob yaratishni bosamiz. Musabbo Osmon degan boshqa foydalanuvchi bo'lmasa, demak, tizim qabul qilib yaratiladi. Demak, mana ro'yxatdan o'tdik. Mana bu yerda, mana bu ikon yonidagisi Musabbo Osmon bizni, demak, nomimiz. Mana bu yerda qizarib turibdi. Hali hech narsa yo'q. Foydalanuvchi sahifasi deyiladi. Maqola emas bu. Mana bu yerda, demak, har xil xabarlar keladi. Bu yerda, demak, Wikipedia'ga kelibsiz degan xabar ko'rishimiz mumkin. Shu bilan bo'ldi, demak, ro'yxatdan o'tdik. Endi mana bu yerda boya sizga aytib o'tgan oyligim haqida, Markaziy Osiyo oyligi haqida ma'lumotlar berilgan. Alohida sahifani ochib qo'yamiz mana bu yerda. Bu yerda tanlov shartlari batafsil yozilgan, ro'yxatdan o'tish, demak, tanlov shartlari 2021 yilgisi. Demak, mana bu yerda bo'lsa, mana bu yerda masalan ishtirokchilar. Keling, qo'shiling degan tugmani bosib biz ham ro'yxatga kirib o'zimizni, demak, nomimizni qo'shamiz. Buning uchun, demak, Wikipedia'da maqola yaratishdan tashqari turli xil muloqotlar olib boriladi, suhbatlar, munozaralar, biron xil muammolarni, savollarni hal qilish uchun. Demak, mana bu belgi, raqam avtomatik tarzda kelib chiqaradi. Keyin mana bu yerda mana buni bossak, imzo chekadi. Hech narsa bizdan talab qilinmaydi. Mana bu belgini boshiga qo'yaylik, raqamni. Buni bossak, demak, imzo chekadi. Imzo deganda foydalanuvchi nomini, vaqtni qo'yadi. Plus 1. Men ham qo'shildim shu tanlovda qatnashmoqchilar qatoriga. Mana Tapposmon munozara sahifasi. Ikkalasi ham qizil, chunki sahifa yaratilmagan. Mana bu ko'k sahifalar. Bu sahifalar yaratilgan degani, masalan, mana bu Nataev mana sahifam. Mana Nataev haqiqiy sahifam. Munozara, demak, Nataevning munozara sahifasi. Foydalanuvchi sahifangizda mana bunday qilib o'zingiz xohlagan ma'lumotlarni kiritishingiz mumkin. Demak, bu yerga o'zimizni qo'shdik, birinchi tahririmizni qildik. Keling, endi maqolani tahrir qilaylik. Biror maqolani mana bu yerga kelib, tasodifiy maqola tugmasini bosib, istalgan mavzudagi maqolani ochamiz. Milena Dravich qarang, bir narsa aktrisasi qisqa judayam, boshqa tillarni ochib o'qiymiz. Juda ham qisqa, hech bo'lmaganda bir to'liq gap bo'lsin bu yerda. Serbian Yugoslav film, television and theater actress. Demak, serb Yugoslav aktrisa. Mana bu yerga kelib, tahrirlash tugmasini bosamiz. Mana bu yerga serb Yugoslav
aktrisa deb yozamiz. Serb. Yugoslav aktrisa. Yo, mana demak izohni biroz kengaytirdik. Mana bu yerda ko'rib chiqish tugmasini bosib turib, maqolani saqlashdan avval saqlaganimizdan keyin qanday ko'rinishga kelishini ko'rib olamiz. Serb Yugoslav aktrisa. Mana bu yerda keyin vafot etgan yili yozilibdi. Demak, mana buni ham olib o'taylik. Demak, 4 oktyabr 1940 yil. Mana bu yerda ko'p qo'llanadigan belgilarni topamiz. Mana buni bosib turib, masalan, 5 oktyabr 1940 yil deyapti inglizchasida. Balki xato bo'lib, mana buni o'nglaymiz. 5 oktyabr 1940 yil, 14 oktyabr 1918 yil. 18-yil. Qafsimiz ikkita bo'lib qoldi. Bitta qilamiz. Yana ko'rib chiqamiz. Qanday ko'rinishda bo'ladi? Mana bu ko'karganda esa bu demak, mana bu kvadrat qavisga olsak, uşa sana haqidagi yoki uşa mavzu haqidagi maqola ochiladi. Manimcha kvadrat qavisni mana bunday qilib olish ham mumkin. Kvadrat qavs qildi yoki klaviaturadan tanlab ko'rishimiz mumkin. Demak, o'zgarishlar chop etamiz. Shu bilan birinchi maqoladagi birinchi tahririmizni qildik. Juda ham oson ko'rib turganingizdek. Keyin adashib ketsangiz hech ham xavotir olmang. Mana bu tarixini bosib turib, boshqa foydalanuvchilar kelib bemalol bekor qilishi, xatoingizni tuzatishi mumkin. Mana bu tarixda demak, mana 18-yilda maqola yaratilibdi. Keyin bir foydalanuvchi uni bir marta tahrir qildi. Uchinchi odam biz mana tahrir qilyapmiz maqola. Shu bilan demak ilk tahririmizni qildik. Endi maqola yaratishga kelsak, bevosita maqolani ikki yo'l bilan yaratish mumkin. Birinchisi, mana bu yerga hissamga kelib translations deb turib tarjima qilib yaratamiz. Bu biz tanlagan mavzu boshqa Wikipedia'da mavzu mavjud bo'lsa, masalan, Ruscha Wikipedia'da, Inglizcha Wikipedia'da tarjima qilib yaratish mumkin. Ikkinchi uslubi, boshqa hech qaysi Wikipedia'da yo'q bo'lsa yoki tarjima qilib emas, o'zimiz noldan yaratmoqchi bo'lsak, noldan yaratamiz. Demak, boshidan keling birinchi tarjima qilib yaratsak. Endi mavzu haqida keladigan bo'lsak, mana munozara sahifamda bir mana bu o'zbek ayoli haqida maqola yaratish haqida muhokama qilgandik. Vaqtim bo'lib hali yaratganim yo'q. Shuni bugun yaratsak. Endi bu Tojixon Shodiyeva degan ayol haqida Ruscha Wikipedia'da u haqida maqola bor deb yozyapti bu yerda mana bu foydalanuvchi. Ingliz tilida manga kim qaysi tilda qulay bo'lsa suhbatlashaveradi. Mana bu yerda mana o'zbekcha suhbat ketyapti. Mana bu ayol haqidagi maqola, mana bu yerda inglizchasi ham borligini ko'rishimiz mumkin. Shu maqolani o'zbek tiliga tarjima qilib yaratamiz. Keling. Demak, boya aytgandek, yuqoriga kelib qissam translations, tarjimalar ya'ni bu yerga kelib turib bir tildan ikkinchisiga yaratish, ingliz tilidan o'zbekchaga maqola o'rmoqchimiz. Yangi tarjima yaratish. Maqolamizni nomi, ingliz tilidagi maqolaning nomini mana o'chirib o'tamiz. Missing in o'zbekcha, o'zbek tilida yo'q bu maqola deyapti. Demak, to'g'ri tarjimani boshlaymiz. Bu yerda buni qulaylik jihati, mashina biz uchun barcha kodlarni yozib beradi. Wikipedia'da ishlatiladigan juda ham sodda, lekin yangilar uchun qiyin bo'lgan kodlarni. Demak, birinchi Tojixon Shodiyeva inglizcha nomi, o'zbekchada KH emas, Tojixon Shodiyeva emas, Shodiyeva bo'ladi, to'g'rimi? Davom etamiz. Mana bu bilgi quti, info boxni yaxshi tarjima qila olmaydi. Shunday bo'lsa ham mana Tojixon Shodiyeva deb qo'shdi, mayli. O'zimiz kengaytiramiz. Suratlari chiqmay qolishi mumkin. Sababi bu surat faqat Ruscha Wikipedia'da mavjud. Wiki omborda bo'lsa, bu yerda paydo bo'lardi, uni keyin tushuntiraman. Endi kelib mana bu shu kirishni tarjima qilmoqchimiz. Demak, shuni tanlab turib tarjima qo'shish deymiz. Mashina avtomatik tarjima qilib berdi. Boyagi rangi qora, boshqa mana bu linklarni ko'kartirib. Lekin iltimos qilib aytamanki, bu mashina tarjimasi bo'lgani uchun uni tekshirmay ilojimiz yo'q. Juda ham ko'p xatoga yo'l qo'yadi. Birinchi o'rinda boshlaylik, mana Tojixondan boshlaymiz. Tojixon Matovna Shodiyeva. Endi o'zbekchasini keragi yo'q. Ingliz tilida maqolada ruschasi berilgan bo'lgan. Ruschasini qoldirishimiz mumkin. Ruscha ismi qandayligini mana Ruscha Tojixon Tashmatovna Shodiyeva.
tug'ilgan o'lgan yillari. Endi mana bu gaplar qanday desam ki, mashina tarjimasi bo'lgani uchun biroz pastroq olib turib o'zimiz yozaylik shu gaplarni. Oddiy Word hujjatida ishlagandek davom etaveraman. Mana bu ko'karganni, demak, mana bu boshqa ichki havola tushuntiraman hozir. Ichki havolaga boshqa shu mavzuga link ulamoqchi. Yil yanvar. Endi demak yozamiz. O'zbek Sovet kommunistik havola. Demak Rodiyeva ommaviy ravishda parandesini ichgan ilk va eng yosh farg'onalik ayollardan biri. Xotin qizlar ozodligi uchun kurashgan faol o'laroq tanilgan kommunistik partiyaning faol a'zosi bo'lgan. Demak, yangi yo'l bu gazeta nomi keyinchalik Saodat nomiga o'zgartirilgan, keyinchalik Saodat deb qayta nomlangan gazetasiga muharrirlik qilgan. Endi mana bu yerdagi ma'lumotlarni o'zim bilganlarim asosida, demak, tarjima qildim. 100% mos tushu shart emas, asosiysi ma'lumot to'g'ri bo'lishi kerak. Mana bu manbalar turib tursin, mana buni o'chiramiz. Mashina tarjimasini odatda noto'g'ri tarjima qiladi. Endi men oldindan hozirlanganim uchun, demak, bu Shodiyeva haqidagi mana matnlarni yozib qo'yganman, o'qib kelib, demak, mana bu yerga qo'shamiz. Shu bilan, demak, mana bu manbalarini ham o'zi bu yerda mana bu sonlar manba degani, demak, keltirilgan gap ma'lumotni isbotini shu manbalarda topish mumkin. Gazeta, jurnal, nufuzli internet saytlari manba bo'la oladi. Shu bilan, demak, tarjimamizni mana bu qismini tarjima qilib bo'ldik. Qolgan qismlarini ham mana tarjimani qo'shib davom etib yaratib ketaveramiz. Demak, mana bu bo'limni qo'shishimiz kerak, manbalar degan bo'limni. Adabiyotlar manbalar to'g'riroq bo'ladi, adabiyotlar deysham mumkin. Endi mana bu kuk rang ichki havola degani shu mavzuda O'zbekcha Wikipedia'da boshqa maqola mavjud bo'lsa, unga ulashishimiz mumkin. Bu yerda, demak, mana Saodat to'g'ri yozaman. Saodat mana bu yerda mana qarang, mana bor havola debdi. Havola qo'shish ko'kartiradi mana, ko'kardi. Endi masalan Iosif Stalin haqida maqola aniq bor. Stalinning emas, Stalinni belgilaymiz. Andoza to'liq emas, har xil, demak, xatolar chiqibdi bu yerda. O'zim ko'p foydalanmayman, lekin yangilar uchun tavsiya qilgan bo'lardim. Mana yana masalan voyat o'tgandek muammolar ko'p, yoki Stalin deb turib, balki mana bunday qilsak topadi. Xabar topmadi, xullas. Bilmadim nima uchun. Yana qaysi, masalan, Lenin ordeni. Mana bu haqida ham maqola mavjud bo'lishi kerak. Havola taklif qilmayapti. Umuman yaratgandan keyin ham o'zimiz qo'shaveramiz, xullas. Umuman tushundingiz, bir martaga ishladi. Hozir nimaga ishlayapti, bilmayman. U bilan tarjimani chop etishni bosamiz. Endi birinchi maqolamiz bo'lgani uchun mana bu kodni so'rayapti, har doim so'ramaydi buni. Sahifa ko'p etildi. Ochamiz mana birinchi maqolamizni yaratdik. Tojixon Shodiyeva mana bu yerda o'zi tillaga avtomatik tarzda qo'shdi. Mana bu yerda endi demak, tahrirlashni bosib turib, Tojixon Shodiyeva shaxsiyat bilgi qutisi bo'shligicha turibdi, qarang. Biz uni to'ldirishimiz kerak. Boyagi sababi inglizcha Wikipedia'da qarang, mana bu info box turibdi. Buning uchun Wikipedia'da eng yaxshi maslahat bu ko'chirmachilik qilamiz. Demak, boshqa
kişi haqidagi maqolani ochamiz. Bu yerdan tahrirlashni bostirib, mana bu matn boshlangandan avvalgisi, mana bu gulli qavisi ichidagi mana shu adib ekan, demak bizga adib kerak emas, bizga andoza shaxsiyat bilgi quti kerak. Mana shu bilgi qutini ko'chirib o'tamiz. Mana bu bilgi quti bizga kerak. Ko'chirib, demak Tojixon shu mana bu yerda bizga demak tabriklar kelyapti. Birinchi maqolamizni yaratganimiz uchun. Demak Tojixon Todiyeva. Demak maqolamizga o'tamiz. Mana tahrirlashni bosib turib, mana bu bilgi qutini mana to'g'riroq almashtiramiz. Demak, birinchisi ismi Tojixon Todiyeva. Agar demak surati mavjud bo'lganida suratini yozgan bo'lardik. Surati lekin Wikiomborda yoki O'zbekcha Wikipediyada yo'q, shuning uchun uni bu yerda ko'rsata olmaymiz. Tavallud joyi Yangichek, Marg'ilon. Yangichek. Balki qiziradi, balki bor. Demak, Yangichek. Chek. Demak, buni balki ikkita yonma sahifa qilib ochmasak bo'ladi. Bunday qilib xatib birdan ikkinchisiga o'tavermaslik uchun Yangichek Marg'ilon tumani. Demak Turkiston deb yozamiz. Tavsif tug'ilgan paytdagi ismi, tavallud sanasi 1905 yil. Aniq ma'lumot yo'qligi uchun faqat yilni yozamiz. Noto'g'ri joyiga yozibman, uzr. Mana buni tavallud joyiga yozamiz. Fuqaroligi O'zbek SSR bo'lsa kerak. Mantiqan o'ylab qaraganda vafot sanasi 1980 yil yanvar. Bu yerda ham qachonligi ma'lum emas. Vafot turmush o'rtog'i, universitet, millati, dini, kasbi, davlat yillari, bo'yi, ota-onasi, bolalari, bilimi, qayd, imzo, kasbi, faol deyishimiz mumkin. Xotin, qizlar huquqlari uchun kurashgan faol. Ko'rib chiqaylikchi, qanday ko'rinishga keldi bizni bilgi qutimiz. Marg'ilon distrikt uyezd paytdagi eski nomi ekan. Demak Marg'ilon uyezdi deyishimiz kerak. Qizardi, lekin Marg'ilon uyezdi. Yangi chek haqida maqola yo'q ekan, ma'lum emas. Shu bilan demak bilgi qutimizni ham qo'shdik. O'zgarishlarni chop etamiz. Maqolamiz tayyor. Endi mana bu yerda turkumlarni avtomatik tarzda qo'shdi. Lenin ordenini olgani uchun boyagi yaratayotganimizda mashina avtomatik tarzda qo'shgan. Manbalarni tushuntirib o'tsam, mana bu manba qarang, 1 2 sodda kod bilan yoziladi. Juda ham sodda qilib aytganda, ref masalan, balon kitob, muallif ismi, kitob nomi, kitob etilgan shahar, kitob etilgan shahar, yil, ref kodini ichiga olsak, masalan, misol qatori keltiraman. Mana bu yerda mana gazetaga muharrirlik qilgani haqida kod keltirmoqchi bo'lsam, ko'rib chiqaylik mana. Mana bu yerda mana manba qatori paydo bo'ladi. Mana bu yerda muallif ismi, kitob nomi, chop etilgan shahar, yil avtomatik tarzda mana manbalarni ostida chiqadi. Keling buni o'chiramiz, chunki bu shunchaki test qatori. Manbalarni ostida o'zi tushunib tizim chiqaryapti manbalarni. Mana bu kodni ham yozib qo'yish mumkin. Endi havolalar, shu ayol haqidagi masalan tashqi saytlarda berilgan demak ma'lumotlarga link qoldirmoqchi bo'lsak, boyagi meni munozara sahifamda boyagi shu muhokama bo'lganda eslayman,
bu ayol haqidagi gazeta maqolalaridan Obituary, Christopher Awards, Obituary demak ta'ziyanoma. Shu ayol o'lgandagi ta'ziyanoma gazetada yozilgan. Toshkent soat O'zbekiston gazetasida. Buni hozir mana yuklaydi. Demak, manba qilib havola qilib o'zini ko'rsatishimiz mumkin. Yuklagisi yo'q. Internet sekinlik qilyapti yoki biror muammo bor. Xullas mana bu gazeta umumiy rasmi bo'lsa, mana bu yerda umuman mana bu sariq belgilangan qismini tasvirga ko'rsatilishi kerak edi, balki boshqa brauzerda ishlaydi. To'g'ri kopiya qildik. Yo'q, mana yukladi. Mana, demak, Tojixon Shodiyevaga vafot etganligi chuqur qayg'u bildirib, demak, mana shu gazetada yozilgan ta'ziyanoma, demak, buni mana bu linkni kopiya qilamiz, ko'chiramiz. Mana bu kichkina bitta kvadrat qavsga olsak, tashqi havolalarga ishlatamiz. Ikkitasi ichki havolalarga Wikipedia'ning ichiga edi. Bitta qavsning ichiga link. Linkdan keyin Shodiyevaga yozilgan ta'ziyanoma deb mak yozib ko'rsatishimiz mumkin. Mana buni ko'rib chiqaylik. O'shanda maqolani o'qiyotgan odam uni bosib turib, boyagi havolamizni ochib o'qiy oladi. Xohlasak mana bu yerga yozib qo'yamiz. Qayerdagi ta'ziyanoma? Toshkent Sovet O'zbekistoni 81-yil. Balki Sovet O'zbekistoni haqida maqola bo'lsa kerak. Sovet O'zbekistoni gazetasi sanasini yozib qo'yamiz. 17-yanvar 81. 17 01 1981. Keyin mana bu Sovet O'zbekiston gazetasini lotin yozuvida ishlatiladigan mana bu qo'shtirni olishimiz mumkin. Ko'rib chiqamiz. Sovet O'zbekistonini noto'g'ri yozdim. Tuzatib turib saqlaymiz. Havola qo'shdim. Demak, sinayapti. Bizni hali ham yangi foydalanuvchi bo'lganimiz uchun oxirgisini tushunmadim qanday harfligini. Xato bo'lsa yangidan beradi. Ayman lipid. Ayman qizlik pardasi. Sovet O'zbekistoni to'g'ri yozdimi? Baribir yaratmadi. Demak, ko'karmani maqola mavjud emas. Shu bilan yaratib bo'ldik. Endi bu maqolamizni Markaziy Osiyo oyligida, demak, ro'yxatga qo'shishimiz uchun ro'yxatdan o'tganmiz. Maqola qo'shish tugmasini bosamiz. Maqolani qo'shish uchun, demak, mana bu yerga keldik. Mana 109 ta maqola yaratilibdi, 21 ta foydalanuvchi. Mana bu submit tugmasini bosamiz. Login 1 martda. Bu maxsus xizmat. Bosman. Bizdan so'ramasdan turib o'zi avtomatik tarzda kirdi, demak, tizimga. Yaratgan maqolamizning nomi. Mana Tojiyeva to'g'ri o'zida yozamiz. Next deymiz. Tanlov shartlari bo'yicha maqolamiz masalan muayyan uzunlikda bo'lishi kerak. Yangi maqola bo'lishi kerak, masalan 1250 baytdan ko'p bo'lishi kerak edi. Bizniki 2000 bayt bo'libdi, demak, qo'sh deymiz. Shu bilan Markaziy Osiyo oyligiga mana Musabbo Osmon yaratgan Tojixon Shodiyeva maqolasi qo'shildi. Masalan, mana bu foydalanuvchi yaratgan maqolalar, mana qarang. Qachon qo'shildi? Hammasi mana yerda ko'rib olish mumkin. Foydalanuvchi soni ko'paydi, maqolalar soni ko'paydi. Shu bilan, demak, endi bu yog'i oy yakunida mana bu 3 tur, demak, foydalanuvchi jurilik qilib baho berib chiqadi mana bu yaratilgan maqolalarga. Demak, bu tarjima qilayotgan sahifamiz edi, yopishimiz mumkin buni. Tojixon Shodiyeva maqolasini yaratdik. Endi masalan foydalanuvchi sahifamizda shu maqolani yaratdim deb qo'shib qo'yishingiz mumkin, o'zingizga havola. Shu bilan, demak, maqolani tarjima qilib yaratishni o'rgandik.
Endi oldindan tayyorlab qo'ygan materiallarim bo'yicha bir maqolani noldan yaratishni ko'rsatib bermoqchiman. Bu mavzu juda ham qiziq mavzu deb o'ylayman. Markaziy Osiyo uchun juda ham dolzarb mavzu. Demak, Turkmanistonda yaratilgan Olabayga o'rnatilgan haykal haqida-da. Olabay statue. Demak, maqola yaratishdan oldin Olabay statue deb yozaman o'xshay. Change to English qilaylik bu Google. Yaxshiroq natija ko'rsatish uchun mana bu Olabay statue. Bu haqda birorta wikida maqola yo'q, men qidirib ko'rdim. O'zbekcha wikida birinchi yaratamiz. Endi yo'q maqola qanday qilib yaratamiz? Olabay haykali deb yozamiz qidiruv oynasiga qarang. Bay kali. Enterni bossak mana bu yerda katta qilib ushbu wikida Olabay haykali sahifasini yarating deyapti. Qizil rang bilan chiqyapti. Bu degani bu maqola yo'q degan. Bosamiz. Mana bu top toza bo'sh oyna ochiladi. Demak, Olabay haykali. Demak, mana bu terini qo'yib turib, Turkmaniston poytaxti Ashxobod shahrida Bo'ribosar deb zotiga o'rnatilgan zarhal almihalmi haykal. Ko'rib chiqamiz, qarang mana. Birinchi maqolamizni yaratayapmiz. Bo'ribosarni boyagi turbicha qavsga olgani uchun ko'kardi. Turkmanistonda ham bo'lishimiz mumkin. Ashxobod. Olabay haykalini demak qora rangda ajralib chiqish uchun mana bunday mana bu alfni bosamiz yoki 3 ta demak mana bu bir tirnoq, yakka tirnoqni qo'ysak mana bu shaklda maqolamiz yaratiladi. Shu bilan yangi maqolamiz yaratishimiz mumkin. Yangi maqolamiz yaratildi. Lekin Wikipedia qoidalariga binoan qaraganda juda ham kambag'al maqola, ma'lumot juda ham oz. Oldindan tayyorlab qo'ygan ma'lumotlarimni kiritamiz. Demak, birinchi bilgi quti kiritamiz. Buni o'chirish mumkin. Bilgi quti kiritish uchun men oldindan tayyorlab qo'ydim, lekin bilmasak qanday tayyorlagan bo'lardik? Masalan, keling istalgan haykalni olaylik. Statue of Liberty. Statue of Liberty. Ozodlik haykali haqidagi maqolada bizga kerak andoza bo'lishi kerak. O'zbekchada yangi yaratilgan, o'shaning uchun bo'lmasligi mumkin. Keling, inglizchadagi andoza nomini ko'rib olamiz. Yangi foydalanuvchilar tahrir qilaman aka e'tibor bersangiz. Demak, infobox historic site. Bizga infobox statue kerak edi. Keling, mayli David Michelangelo'ni haykalini ochaylik unda. David statue. Mana, demak, mana bu yerdagi andoza bu yerda qarang, tahrirlasak bo'lar ekan. Ko'p vandalizmga uchramagan maqola bo'lgani uchun infobox sculpture. Mana bu narsa bizga kerak. Template inglizchasini yozishimiz kerak inglizcha o'qigan uchun. Infobox sculpture. Endi shu infobox artwork ekan, mana bu tillarni qarasak o'zbekchasi bor mana. Yo'qlarini tajribali foydalanuvchilardan yaratib bering deb so'ranamiz. Mana bu narsa mana. Mana shu narsani ko'chirib o'tib bilgi quti qo'shamiz. Endi bu yerda mana bu demak nomi Olabay haykali tip va hokazo to'ldirib chiqamiz. Boshdan oyoq ko'rsatib o'tirmay, o'chiray, sababi tayyori bor, oldindan tayyorlab qo'yganim. Demak, Olabay haykali haqidagi mana bu andozani olib kelib qo'shamiz. Ko'rib chiqamiz mana qanday ko'rinishga keladi maqolamiz. Mana Olabay haykali turkmancha nomi. Nima endi 2 marta chiqib qolyaptimi? 20 10 noyabr. Mana birga yozamiz. 2020 yil. Yil 10 noyabr. Ko'rib chiqamiz. Andozamiz.
tuzatildi. Balan o'lchamlari saqlab yaratib qo'yamiz. Endi bu yerda men demak olaboy haqida juda ham keng ma'lumot to'plaganman. O'zgartiramiz. Mana buni olamiz kirishimizni. Demak, bu yerda yozgan bitta gapimizni o'rniga shu tayyor paragrafimni qo'yamiz. Bu yerda boya aytib o'tgan hamma tushunchalarim bor. Demak, nimaga bu ko'kargan? Chunki Wikipediyada bu haqida maqola bor. Nimaga bu ko'karmagan? Chunki bu haqida Wikipediyada maqola yo'q va hokazo. Endi davom etamiz. Bo'limlar qanday yaratiladi? Ikki qavs ichiga bo'lim yaratamiz. Demak, tavsif degan demak, bu haqida ma'lumot haykal haqida. Tavsif. Mana bu ikkita qavs ichiga olsak, bo'lim yaratadi. Tavsifni mana ko'chirib o'tamiz. Ko'rib chiqish tugmasini bosaylik, mana maqolamiz juda ham keng bo'ladi mana. Tavsif paydo bo'ldi mana yerda manbalar, chunki mendagi manbalarni qo'yib chiqqanman. Va hokazo, gapni qisqasi. Maqolani oxirigacha ko'chiramiz. Oldindan tayyorlab qo'yilgan. Kengaytiramiz. Ko'rib chiqamiz. Demak, bu yerda bo'limlar mana mundaraja avtomatik tarzda paydo bo'ladi. Tavsif, ochilish marosimi, tanqidi, Olaboy va Turkman hukumati targ'iboti bu yerda surat turibdi. Hozir uni qo'shish ham ko'rsataman. Mana bu 12 ta manba, havolalar, ma'lumot qo'shdim. Deymiz. Bu yerda yana tekshiryapti bizni. Perd Welch. Yangi foydalanuvchi bo'lganimiz uchun spam filter. Demak, mana bu YouTube havolamiz yoqmayapti. Oldindan bilaman buni. Demak, YouTube'da shu Olaboy qisqartirilgan link bo'lgani uchun mana bu to'liq linkni olamiz. Mana bu qisqartirilgan linkni ham to'lig'ini olib kelaylik, chunki spam filter ishga tushib ruxsat bermayapti. Demak, endi ko'raylikchi. Yana tekshiradi. Tajribali foydalanuvchilarda hech qachon buni so'ramaydi. Mendan hech qachon chiqmaydi bu. Mana Olaboy haykali. Katta maqola yaratdik. Bemalol o'qib ma'lumotlar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Endi surat qo'shish mavzusiga kelsak. Wikipediyada Wikipediyani o'ziga surat yuklash mumkin. Yoki Wikimedia Commons degan qardosh loyihasi bor. Faqat media fayllar saqlanadi. Wikipedia singari u yerda hamma ma'lumot erkin, hamma surat, hamma media fayl mualliflik huquqi yo'q. To'g'rirog'i erkin litsenziya bilan e'lon qilinadi, ya'ni ruxsatsiz foydalanish mumkin. Creative Commons degan erkin litsenziya, birovga pul to'lash shart emas. Bizga surat qo'shmoqchimiz Gurban G.B. Mirdi Muhammedov, demak, tashabbusi bilan o'rnatilgan mana bu itki haykal, mana bu itki haykal. Mana bu surat haqida mana bu tanqidi bo'limida yozgandim. Shu demak, itki o'rnatilgan oltin haykal o'rnatilishdan oldin, demak, Berdi Muhammedovga oltin haykal o'rnatilgan edi. Qolaversa, ayni haykaltarosh yasagan, yaratgan mana bu otni ham, boyagi it haykalini ham. Bu faylni qanday ishlatamiz maqolamizda? Mana birga kelib, use this faylni bosamiz. Mana bu kod tayyor ko'chiramiz. Tanqidi bo'limiga. Qo'shamiz mana bu yerga. Mana bu qarang, mana bu kvadrat qavs fayl, mana bu faylni nomi dam degani kichkina surat butun sahifani egallab olmaydi. Mana bu yerda endi izohi. Demak, ot. Ot haqida bu yerda yuqorida boshqa bo'lmada yozgandim. Umuman, demak, muallifni, haykaltaroshning ismi nima edi? O'shani o'zi maqolani ochib ko'rib yaratgan ot. Qidiraylik, mana shu ot haqida bu yerda yozgandim. Demak, mana bu. Oltin haykal.
Oltin dal. Demak, qaytib borib turib izoh yozamiz suratga tavsifda. Nimani nima tasvirlangan suratda? Haykal Barosh va Berdimuhamedovga bag'ishlangan oltin haykalning ham malidir. Demak, ko'rib chiqish. Mana bu tarafda suratimiz bag' haykalning ham muallifidir. Tasvir qo'shdik mana. Tasvir qo'shdim. Endi surat yo'q bo'lsa-chi, video bor-da, lekin siz o'zingizda suratingiz bor bo'lsa-chi, o'sha suratni yuklash uchun demak, Wikimedia mana bu Wiki 11 o'zbekchasi Wikimedia Commons ga kelamiz. Boyagi David haqidagi haykal haqidagi maqolamiz qayerda? Shu yerda bir surat bor edi. David Michelangelo. Shu yerdagi bir surat asosida mana bu surat asosida Olabayi haykalini balandligidan kelib chiqib, biz qo'shib berdi bir faol foydalanuvchi. O'zimni nomimdan yuklayman, chunki menga yozma ruxsat bergan. Aslida faqat o'zimiz suratga olgan, o'zimiz yaratgan fayllarni yuklasak ayni muddao bo'ladi. Bu surat mana bu surat asosida yaratilgan ekan. Endi bizni yuklaydigan suratimiz mana bu surat. Olabay haykalining balandligi 15 metr ekan. Mana bu yerda turibdi mana. Demak, Wiki 11'da mana bir yerga kirib turib upload file tugmasini bosamiz. Surat yukla. Login required. Bizimga kirishimiz kerak ekan. Avtomatik tarzda kirishimiz kerak. Yana kirdik. Tak. Facebookdagi birovlarni yaratgan saytlardagi mavjud suratlarni yuklamang deb tushuntiryapti bizga. Bu qaysi suratni yuklamoqchimiz? Downloadsda mana. Mana shu suratni yuklamoqchimiz. Continue deymiz. Is my own work. O'zim yaratdim bu. Man Musabbo Osmon o'zim yaratdim. Hide comparison of notable statues plus the golden alibi plus the golden alibi statue erected in Ashxabad. Shunda o'zlarimiz Ashxabad ishlayveramiz. Ashxabad o'zlar ekan. Ashxabad. Endi qisqacha tavsifi mana shuni takrorlaylik. Bu yerda uzunroq tavsif berish mumkin. Qachon yaratildi? Bugun yaratdim. Kategoriyalar. Boyagi mana bu suratdagi kategoriyalarni ishlatsak bo'ladi. Chunki juda ham o'xshash ayni odam yaratgan. Bu Wikipedia'da o'chapti. Biz mana bu yerni bossak, Wikimedia Commons'ga o'tadi. Turkmenistan status, Gurbanguli Berdimuhamedov, equestrian status, horse riding, politics of Turkmenistan. Mayli, uncha ham yaxshi hukmlamas ekan. Aniq bo'lgani yaxshida Turkmeniston masalan zarhal haykallar, Gurbanguli Berdimuhamedov deb qo'shsak ham bo'laveradi. Chunki uni tashabbusi bilan yaratilgan haykal. Publish deymiz. Skip this step deymiz. Yuklab bo'ldik. Mana bir yerda bosamiz. Mana yangi suratimiz ham yuklandi. Mana bir yerda turibdi Alabay mana. Own work. Aslida endi own work deyman, lekin mana bu yerga asoslangan deb mana bu yerdan ko'chirsak bo'ladi. Tavsifini keling ko'chirib o'tamiz. Mana bu
Wikipedia'da en asosiyası bu ayet ötkende kuçiri bu tışa. Manşın deyice borçtan ayak kuçiramız. Edittiğimiz. Yani o sudaki malumat doğru buluş için. Tak. Demek bana bir de David haykal barça haykal hakkında demek yazıp çıkan bana bir de Wikipedia uz desek doğru bular mı? Ola bay ay tale tachi of ala bay in Aşkabat Aşkabat Üzür Aşkabat bir özemiz Ağız açıran bu kaldı Aşkabat bir özemiz Tak bunu ortadan Balanlığı 15 metre deyimiz Buna bir deyinde Buna bir kayta kayta uçurup taşıyımız da yukarıda gitsin Üzümüzü uçurup uçurup Yaratı için ismini Date bugünkü data Bugünkü datan kuçurup çıkamız. Bugün hemen arsa demek doğru kilo arada. Bana ben arsa anna prodüze ekmez. Tak bana bu doğru ki bana bu uzunumuz iki de türkümümüzü. Türkümler en osuzda turadı odatta. Kategori degeni türküm degeni. Bana bu birincisini uçuramız. Uzunumuz yazgan malumatlarını kısa. Aslında göz anca turluk bulup çıkadı özü kurasız. Bana. Alabay in Aşkabat. In İngilizce. Oh, Uzbekçe Wikipedia olup geliyordu. Cüdeyem doğru kıldık. İngilizce'de yok da çünkü makala. Tamam. Publish changes. More detailed description. Bu program malumat bir diye. Yükleyen suratımız hakkında. Bilan demak suratimiz yuklandi. Endi keling shuni obo. Bu yerda ham bu yerda ham turar ekan endi. Kod yozishni. Ines Binge. Ines Binge. Endi shu suratimizni keling maqolamizni kirishida ishlatamiz. Ona bay haykaliga kelib turib mana bu kirishdim nimani aytayapman info boxni demak painting alignment tasvir ana o'zi ishlab ketarmikin yoki fayl deb yozish kerak ana ishlar tasvir qo'shdim Üzür, bana burada hata gitti, işler sakınmaydı. Bana karayın, makolamızı yarattık, suratlarını kuştuk. Ayıtı kutmakçı bugün mavzularım. Bayağı markezi osya oyligi şartlarına buradığım büsak. Yurda, bana burada karayın, kuşumca balla. Yukarıdaki şartlarına, koydalarına muvaffak yaratılığa makola için 30 bal. Bizim makolamız. Ama şartlarına cevap verildi. Yangi. Ensiklopediya ahamiyatga ega, kamida ikkita manbasi bor, mashina tarjimasi emas, to'g'ri ishlatilgan andoza, andoza ishlatilgan, mana bu andoza desak bo'ladi, andozam turi. 3 dan oshiq manba bo'lsa, mana manbalarimiz 12 ta. Turkumlar, turkumlarimiz yo'q ekan, qarang. Buni qo'shishimiz kerak. Demak, turkumni ham kvadrat qavs ichida yozamiz. Turkum Aşkabat Türküm İtke Urnatılgan Ay Kallar Buna kası hali yaratılmagan bu sekere kızar adı Muhammamaz Türküm Bayağı Haykal Taroş'un ismi neydi? Haykal Taroş Bana böyle bu sekere Asarları ha? Bana şimdi asarları Türküm Asarları Türküm Zarhal mı? Zarhal mı? Uz Wiki lügattan kuramız indi
Wikipedia'ga hamroq wiki lug'atimiz ham bor. Urda lug'at zar hal. Al heyken, yumuşak heyken. Türküm, zarhal. Ay, kallar. Vaxo kazo. Kurup çıkayalım. Haması kızarsa gerek. Mavcud bugün de kukarardı. Muammamaz. Başka faydalanıcılar. Uzumuz ki kukartıp çıkamız. Aşka bol. Mümem bana bunu kuşsak. Lekin haykallar diyenini kuşsak kukarsa gerek. Haykallar. Wikipedia'mız judayam qashshoq qarang. Bir ortasi ko'karmayapti. Boshqalar yaratmagan degani. Turkumni ham shunda yarataveramiz. Mana bosib turib maqola yaratgan kabi Ashxobod turkumida sahifa. Ashxobod. Bir notor yozdimmi? Obod. Obod ekan. Aha. Ashxobod. Barbar bu kalmadı. Şimdi demek Ashxobod. Türkmenbaşı Ruhi Masjidi bana karayın. Türk'ün merkezi yarısı gereken. Türkmenistan payitaht deyip durup. Bunu uzun Türk'ümge kırgızamız. Türk'üm payitahtlar. Türk'üm Türkmenistan. Mana bu yerda shunda turkumimiz ko'karadi hozir. Mana bu saqlab bo'lgandan keyin mana. Ashxobod ko'kardi. Shu bilan hamma aytmoqchi bo'lgan narsalarni aytib bo'ldim. Oxirgisi bonus o'laroq Markaziy Osiyo oyligida Wiki ma'lumotlarda yangi element yaratsangiz 1 ball beriladi. Boyagi Tojixon haqidagi maqolamizda Tojixonmidi Shodiyeva ha. Mana bir de tilla çıktı. Bir de lekin tilla yok qarang. Tilla wiki data, wiki ma'lumotlar degan Wikipedia'ni qardosh sahifasi loyihasida saqlanadi. Bayağı David orqali o'tib borishimiz mumkin mana. Haykali. Chap tarafta mana bu chiqib turibdi, qarang mana bu tilla. Biz mana bu yerda wiki data itemni bosamiz. Endi mana shunga qarab turib biz yangi yaratishimiz kerak. Create a new item. Uni otini Alabay tachi. A golden tachi. Nechroyroq. Gazeta jurnallardan olsak. Statue of the Alabay dog in the capital Ashgabat. Mana shu tafsir manga ma'qul. Statue of the Alabay dog in Ashgabat. Alabay statue yaratdik. Endi mana buni yaratib bo'lganimizdan keyin mana yerda instance of nima bu? Bu narsa nima o'zi degan savolga javob izlaymiz. Nedir muammo bormi nima bo'lyapti? Yaratildi mana. Internet juda ham sekin ishlayapti, uzr. Statements. Bu nima o'zi? Instance of statue. Image inception. Inception. Qachon yaratilgan? 2020. Movement, country, country, balki location desak ham bo'lsa kerak. Location, Ashgabat va hokazo. Xullas, mashina, kompyuter tushuna oladigan tildagi boyagi maqolaga o'xshash yaratib davom etib ketaveramiz. Genre, creator, depicts. Keling shuni yozaylik. Nima tasvirlangan? Depicts Alabay haqida ma'lumot bo'lish kerak. Turkmen hunting dog. Mana bu bo'lak.
tasvirlangani. Depicts collection height balandligini emas deylik endi. Enini aniqlay olmadim. Height 15 meters. Va hokazo. Xullas mana shu tarzda ma'lumotni berib chiqib, eng manerga keltirib Wikipedia degan joyiga maqolamizni qo'shamiz. Wiki degani uz o'zbekcha tilida maqolaning nomi. Olabay haykali. Mana bu yerda endi Wikidata item paydo bo'lish kerak. Wiki ma'lumotlar bandi. Biroz vaqt o'tgandan keyin paydo bo'ladi. Mana bu yerda keling boshqa maqolani ko'raylik. Mana Wiki ma'lumotlar bandi asboblar degan nosda paydo bo'lish kerak mana bu yerda. Vaqt o'tgandan keyin. Xullas, vaqt o'tgandan keyin paydo bo'ladi. Inglizcha aytganda take my word for it. Xullas, manga ishonavering. Endi olabayni ham oxirgi qiladigan ishimiz markaziy Osiyo oyligiga qo'shib olsak 12 ming bayt. Oy-oy-oy, juda ham boy maqola bo'ldi. Yaxshi maqola bo'ladigan maqola bo'ldi. Yaxshi maqola deb boyagi yulduzcha beriladi. Juda ham yaxshi yozilgan mana bu tanlangan maqola degani. Mana bu yerda bir katta yulduz turadi. Bu tanlangan maqola, tanlangan degani mavzu juda ham yaxshi yoritilgan, manbalari ko'p, imloviy xatolari yo'q. Qarang, juda ham yaxshi yoritilgan. Nega uchun tanlangan maqola? Bundan qisqaroq, lekin sifati yaxshi. Manbada keltirilgan suratlari bor. Juda ham yaxshi yoritilgan bo'lsa, yaxshi maqola bo'ladi. Mana plus belgisi qo'yiladi. Biz hozirgi mana bu Olabay haykalimiz yaxshi maqola qiladigan maqola bo'ldi ya. Demak, keyin ovozga qo'yib yaxshi maqola qilamiz. Bu arada Wiki ma'lumotlar bandi hali ham paydo bo'lmadi. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Commentsda demak, biroq xabar qoldiribdi, borib xush kelibsiz deb maqola yozgan bo'lganman. Xush kelibsiz. Welcome to Wikimedia Commons deyapti ko'rdingiz. Demak, bir Wikipedia'dan ikkinchi loyihalarga osonlikcha o'tib ketaveramiz. Xullas, hammasini o'qidik. Shu bilan Wikipedia'da maqola yaratish asoslarini, Markaziy Osiyo oyligida qatnashish haqida tug'ilishi mumkin barcha savollaringizga javob oldingiz deb umid qilaman. Savollaringiz bo'lsa, Telegram kanalimizda yozib qoldiring. Shu bilan dars oxiriga yetdi. Juda ham uzilib ketgani uchun uzr, lekin qadamma qadam ko'rsatishni xohlagandim. Rahmat e'tiboringiz uchun.